Assalomu alaykum. Mening bilimga chanqoq, aqlli o'quvchilarim. Hozir darsimiz 2-sinflarda o'qish darsi. O'qish fani fanlar ichra a'losi, o'qish fani fanlarning eng donosi. O'qish darsiga tayyormisiz? Barakalla. Bolajonlar, o'qish darsini shu bugungacha o'tilgan barcha mavzularni oz-ozdan takrorlashdan boshlab qolamiz. Demak, hozir men sizlarga bir parcha o'qib beraman. Bu parcha qaysi hikoyadan yoki qaysi ertakdan olinganini topishingiz kerak bo'ladi. Yaxshilab quloq soling. O'tgan zamonda bir qashshoq yigit donishmand cholning oldiga kelib, "Ota, yeyishga nonim, kiyishga kiyimim yo'q. Juda qiynaldim. Nima qilishni bilmay qoldim. Endi qayerga borib dod solsam ekan?" debdi. Qani bolajonlar, o'ylab javob beringchi. Bu parchani qaysi ertakda o'qigansiz? Qaysi ertakda o'rgangansiz? Barakalla, siz to'g'ri topdingiz. Bu Tansihatlik, Tumanboylik o'zbek xalq ertagidan olingan. Demak, topshiriqlar berishda davom etaman. Biz Zilol suv hikoyasini o'qib o'rgandik, to'g'rimi bolajonlar? Mana shu Zilol suv hikoyasi qaysi bo'limdan olingan? Zilol suv hikoyasi tabiatni asrang, avaylang bo'limidan olingan. Qadrli bolalar, shu kungacha maqollar, ibratli hikoyalar, sharqona hikmatlar bilan oshno bo'ldingiz. Maqol va hadislar, hikmatlarning kishi hayotida tutgan o'rni benihoyat muhimligini anglab yetdingiz. Xalq og'zaki ijodida yana shunday ajoyib janr mavjudki, u ertak deb ataladi. Biz sizlar bilan ertaklar yaxshilikka yetaklar bo'limida juda ko'p ertaklarni o'qib o'rgandik, to'g'rimi bolajonlar? Ertak qahramonlari sizga juda ham yoqdi, to'g'rimi bolajonlar? Topqirlik mashqi orqali bugungi o'tadigan mavzuyimizni aniqlab olamiz. Demak, bolajonlar, ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring, chunki bugungi mavzuyimiz bizning darsligimizda qisman berilgan. Aynan bugun men sizlarga takrorlash darsi maqsadida bu mavzuni o'tib bermoqchiman. Demak, rasmga e'tibor bering. Bu yerda ikkita rasm berilgan, to'g'rimi? Birinchi rasmimiz bu kema. Barakalla. Bolajonlar, kema so'zi necha bo'g'indan iborat? To'g'ri, ikkita bo'g'in. Kema. Kema so'zidan ke bo'g'inini olib tashlaymiz. Natijada ma bo'g'ini qoladi. Ikkinchi rasmimiz bu salla. Salla so'zidan oxirgi bo'g'ini la bo'g'inini olib tashlaymiz. Natijada sal bo'g'ini qoladi. Ma bo'g'iniga sal bo'g'inini qo'shsak, qanday so'z hosil bo'ladi? Barakalla. Masal so'zi hosil bo'ladi. Bugun aynan men sizlarga masallar haqida gapirib bermoqchiman. Masallar bilan tanishtirmoqchiman. Bolajonlar, masal bu xulosali kichik she'r yoki hikoyaga aytiladi. Biz aynan masal bilan esingizda bo'lsa, kitobimizda qisman tanishib o'tgan edik. Hozir bunga yana qisqacha to'xtalamiz. Masalda ko'pincha insonga xos xususiyatlar, hodisalar va munosabatlar, qushlar va hayvonlar orasidagi munosabatlar vositasida aks ettiriladi. Yodingizga tushganday bo'layaptimi? Biz sizlar bilan oldingi darslarda masaldan tulki bilan qarg'a masalini o'qib o'rgangan edik. Bugun sizlar bilan xasis va tovuq nomli masalni o'qib o'rganamiz. Bu masalni ham xuddi tulki bilan qarg'a masali singari Ivan Krylov yozganlar. Ivan Krylov bu rus yozuvchisi. Mashhur masalchi desak ham adashmaymiz. Uning mushuk va oshpaz, itxonaga kirib qolgan bo'ri, qarg'a va tovuq, mushuk va cho'rtan baliq
nomli mashhur masallari bizgacha yetib kelgan va biz uni o'qib o'rganganmiz. Asarlarida sofdil va mehnatsevar kishilarni ulug'laganlar. Dangasa, qo'rqoq, ikkiyuzlamachi kishilarni esa tanqid qilganlar. Mana o'sha biz o'qib o'rgangan qarg'a bilan tulki masali. Bu masal sizlarga juda ham yoqqan edi, to'g'rimi bolajonlar? Aziz o'quvchilar, shoir bu masaldagi tulki va qarg'ani qanday odamlarga o'xshatadi? Bir eslab ko'ring, tulki hamda qarg'ani. Demak, qarg'a o'z-o'zidan hayotdagi ishonuvchan, sodda dil odamlarga o'xshatilgan, to'g'rimi? Chunki bu qarg'ani mug'ombir, ayyor tulki aldab, og'zidagi pishlog'ini olib qo'yganini hatto o'zi ham bilmay qolgan edi. To'g'rimi bolajonlar? Esingizga tushdimi bu masal? Ana o'shanda masalni o'qiganimizda masal menga juda ham yoqqan edi. Sizlarga ham yoqqanmidi bolajonlar? Barakalla. Bugun sizlar bilan undan ham yaxshi, undan ham qiziqarliroq xasis va tovuq masalini o'qib o'rgataman. Demak, ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring, qaytarib o'taman. Bu mavzuyimiz kitobimizda qayd etilmagan. Shuning uchun siz mavzuni yana ham yaxshiroq o'zlashtirib olishingiz uchun ekran qarshisiga yaxshiroq o'tirib, diqqat bilan kuzatishingiz kerak bo'ladi. Demak, masalni o'qishni boshladim. Derlar xor bo'ladi xasis oxiri. Chunki u boriga qilmay qanoat. Bunga misol o'ylab o'tirmay uzoq, bir cho'pchak aytayin, quloq solib boq. Bir kishi bo'larkan o'tgan zamonda. Yo'q ekan uning hech kasbu hunari, ammo mol u dunyo ko'p ekan unda, sandiqlarda to'la oltin u zari. Sabab bo'lar ekan unda bir tovuq, shundayin tovuqki hech bahosi yo'q. Tug'ib berar ekan u har kun tuxum, oddiy tuxum emas, naq oltin tuxum. Boshqa-ku shunga ham shukr qilardi. Ammo xasis nafsi qachon to'yardi? Oqib turgan boylik ko'rinibdi oz, o'ylabdi. Tovuqni so'ysam bo'lar soz. Yuramanmi bekor, kutgilab, chidab, xazina bor deyman uning ichida. Shundayin qasd qilib noshukur banda tovuqning bo'g'ziga tortibdi pichoq. Xazina axtarib titkilaganda chiqibdi ichidan jon ichak chovoq. Mana bolajonlar, masalni ham eshitdingiz. Menimcha masal sizga tushunarli bo'ldi, to'g'rimi bolajonlar? Qarang, bu yerda xasis, ochko'z odam haqida gap ketyapti. U o'zini bor boyligiga, har kuni tilla tuxum qo'yib turadigan tovug'iga ham shukr qilmadi. U birdaniga erishmoqchi bo'ldi barcha boyliklarga. Oxiri nima bo'ldi? Mana oxiri oqibat tuxumdan ham, tovuqdan ham ayrilib qoldi. Nima uchun shunday bo'ldi deb o'ylaysiz bolajonlar? To'g'ri topdingiz. Chunki bu xasis odam noshukur. U sabr qilmasdan tovuqni birato'la bo'g'ziga pichoq tortib, ichidan ko'pgina boylik olmoqchi bo'ldi. Demak, masaldan quyidagi xulosaga kelamiz. Xasislik, ziqnalik yomon odatdir. U bir falokatdir, bir kasofatdir. Ziqnadan uzoq yur, saxiyga yondosh, xotamlik toledir, xasislik ofat. Bolajonlar, bugungi masalimiz sizlarga yoqdimi? Agar bugungi masal sizlarga yoqqan bo'lsa, unda masal bo'yicha
Siz o'z bilimlaringizni yanayam mustahkamlash maqsadida bu masalni qayta eslaysiz va albatta yaqinlaringizga masal haqida gapirib berasiz. Men esa sizlarga uyga vazifani o'qib eshittiraman. Demak, siz ertak qahramonlariga ta'rif berasiz. Bu yerda ertak qahramonlari deyarli ko'p emas. Xasis hamda qatnashmagan bo'lsa-da, tilla tovuq. Albatta tovuq bilan mana shu xasis odamga siz ta'rif berasiz va uni daftaringizga yozasiz. Bundan tashqari, masaldagi xasis odamni sizga yoqmagan xislatlarini so'zlab berasiz. Va mana shu so'zlaganlaringizni albatta daftaringizga yozib qo'yasiz. Aziz o'quvchilar, bugungi dars sizlarga yoqqan bo'lsa va bugungi darsdan siz yangi bilimlar olgan bo'lsangiz, men sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog', omon bo'ling.